Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, Sportsuz saytining kuzatuvchilari. Paxtakor 79 jamoasi Samarqandning Unired klubiga qarshi maydonga chiqdi. Ushbu ikki jamoa arafasida o'z soatlariga qarab qo'yapti va o'yin boshlandi. Jamoasining tarkibini sizlarga o'qib eshittiramiz. Hozir darvozada Abraham Odonkor, legioner futbolchi. Mana bu vaziyatda zarba berildi. Darvozabon hozir birinchi urinishda to'pni qaytarib yubordi. Hujumga javob beradigan futbolchi ancha oldinroqda ekanligi bois to'p ungacha yetib bormadi. Natijada Paxtakor 79 hozir penalti ishlab olyapti. Uchrashuv bosh hakami Rustam Choriyev 11 metrlik nuqtaga ishora qildi. Futbolchi yiqilib tushganiga ishondi va u ijrosi ko'rib olamiz. 19-chi daqiqaga ham o'tib oldik. Elior zarba, darvozabonga hech qanday imkoniyat qoldirmayapti. Hisob ochildi. Paxtakor 79, 19-chi daqiqada gol uryapti. Mana bir vaziyat yuzaga kelyapti. Hozir bir futbolchi aldab o'tdi. Darvozabon olisga chiqib bordi. 2-chi penalti bo'ladimi? Yo'q, endi darvoza uchrashuv bosh hakami bunday vaziyatga endi penalti bermaslikka qaror qildi. Uchrashuv davom etadi. Hozir uzatma amalga oshirilyapti. Yo'q, uzatma bo'ladimi? Futbolchi jarima maydoniga yorib kiryapti. Jasur hujum qanotga ko'chirildi. Yana o'sha 22-chi raqamdagi Jasur Qurbonov jamoada yaqqol ajralib turgan futbolchi. Mana shu hisoblanadi. Ajoyib tarzda to'pni kesgan holatda shatdi. Standart vaziyatlarni sanab boryapmiz. Hozir yotgan futbolchi. Hozir darvoza yana ishg'ol etilmoqda. Paxtakor 79 oradagi farqni 2 taga oshirmoqda va 2-chi qavatda hujum davom etadi. Yaxshi, ikkita futbolchining orasidan to'p yetkazib berildi. Yo'q, qoida buzilgani yo'q. Bu shunday ko'rinib turgan edi. Hujum esa davom etadi. Yuqorida to'p yetkazib beriladi. Shunday ham bo'ldi. Abraham to'pga birinchi bo'lib yetib keldiklardan ajralib turibdi. Texnik mahorati va tezligi bilan mana yana unga to'p yetib keldi. To'pni aynan u qanday vaziyat. Hozir bo'sh qolgan darvozani ishg'ol eta olmayapti Unired jamoasi. Borat to'g'ri darvozaga zarba ko'ramiz. Cholli devordagi futbolchi to'pni qaytargan edi. Ikkinchi urinishda Shahboz Tojiyev. Ko'rib olamiz. Undan keyin Paxtakor 79 jamoasining tarkibini sizlarga ma'lum qilamiz. Kim? Demak, Unired ko'proq raqibga bosim uyushtirishi kerak bo'ladi. Gol urishni istasa, oldinga borsa. Zid harakat qilinmagan deb topildi. Qarshi hujum yuzaga kelyapti. Hozir futbolchi birinchi to'rchini degan o'ytamiz. O'yin jonli efirda sizlarga taqdim etilyapti. Samarqandliklarda yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. Zarba! Sekin to'p yo'nalishi zarba kuchi qadar jamoaning shu imkoniyatga yetadimi yoki g'alaba qozonishga, buni vaqt ko'rsatadi. Hozir yana bir vaziyat, zarba golga aylanyapti. 60-chi tanaffusda qizil libosdagi futbolchilarga yaxshi ko'rsatma. Mana 2-chi bo'limning dastlabki 15 daqiqasida ko'rdik. Qolgan 30 daqiqasi qanday ketishini hozir vaqt ko'rsatadi. Yana bir vaziyat yuzaga kelmoqda. Yo'q, biroz soniyalar boy berildi. Zotirga bir vaziyatga chiqib boryapti. Darvozabon Abraham Odonkor so'nggi najot golini ishlatmoqda. Qizil kartochka ko'rsatiladimi? Uchrashuv bosh hakami yo'q, uni kechirdi. Sariq kartochka bilan jazolayapti hamda penalti belgilayapti. Unired jamoasi uchrashuvga qaytmoqda. Zarba berilishi mumkin. Osonlik bilan to'p darvozaga yo'naltirilmoqda.
G'alaba qozonayotgan jamoaning harakatlari ham o'z-o'zidan qovushib ketadi. Hozir mana vaziyatda topga yeta olmadi. United jamoasi vakili ikkinchi urinishda zarba berib ko'rdi, ammo unga himoyachilar xalaqit qilishi natijasida hozir chap qanotdan hujumni davom ettirmoqda. İkinci tempni hali ko'rishimiz mumkin. İkinci temp davom etyapti. Zarba! Mana yana hisob o'zgaryapti. Degan Paxtakor 79 ham mana shu tomonda darvozani ishg'ol qilgandi. Zarba berildi. To'g'ri darvozaga. Mana bu holatda qarshi hujumga chiqib ketishi mumkin. Ajoyib tarzda top o'ng qanotga uzatib berildi. Qarshidagi bir nafar futbolchidan o'tib ketdi. Zarba yo'lladi. Himoyachi top yerga to'g'anoq bo'ldi. Natija yo'q, lekin ikkita futbolchi o'zaro tushunmasligi, tushunmovchiligi natijasida vaziyat ko'kka sovurilyapti. Hozir o'yinda tashqari holat yo'q, bor. Nihoyat Abraham ham o'zini ko'rsatdi. Garchi ofsayd qayd etilgan bo'lsa ham gan vaqt yakunlanib bo'ldi. 3 daqiqasi tugadi. Yo'q, hali ham o'yinga beryapti. Bosh hakam. Mana shu pallada bosh hakamning hushtagi nihoyat yangradi va United jamoasi O'zbekiston Kubogiga saralashning keyingi o'yiniga yo'l olmoqda.